İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Xo'sh, meni malikam nima qilayotgan ekan? Nima ko'tarib yuribsiz? Sharbat, qani ol. Ichkim yo'q. Hilola, ol, ichishing kerak. Nima endi? Shunaqa o'tiraverasanmi? Nima qilay, boray desam ishim yo'q axir. Ha, men uni aytmayapman. Ertalabdan beri hech narsa yemading. Yegim yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Qani tur. Yur. Nodir aka, qo'ying, majburlamay. To'g'risi, hech narsa yoqmayapti. Bilaman yoqmayotganini. Lekin men seni majburlamayapman. O'g'limizni majburlayapman. O'g'limiz? Ha? Asiyimmi, sen ham bolani ovqatlantirish kerak-ku. Bolani ovqatlantirish kerak deyapman. Teymi. Bunaqasi ketmaydi. Aytyapman-ku, senga tegmayapman. Shunchaki o'g'limni ovqatlantirmoqchiman. Faqat sen bizaga yordam berib yuborasan. Chaynab yutib tursang bo'lgani. Nega aynan o'g'il deb o'ylayapsiz? Bilmadim. Menimcha o'g'il bo'lsa kerak. Ana enseni qotirib, qovoq tumshuq qilib o'tiribsan-ku. Bolalar yoshligida shunaqa injiq bo'lishadi. Qani yur. Tura qol. Yosh bolaga o'xshamasdan yursen-chi. Jahon aka, nimaga meni bu yerda ushlab o'tiribsiz? Arizalarni qabul qildik. Mana buni nima qilasiz? Nima qilardik? Qamaladi. Nima qamalama? Yo sizning nima haqqingiz bor meni qamab qo'yishga? Hali sud bo'lgani yo'q, hech narsa qali bo'lgani yo'q. Bo'ladi uka. Hamma narsa bo'ladi. Sud ham bo'ladi. Sudgacha sen shu yerda o'tirib turasan. Umid qilamanki, suddan keyin ham qaytib chiqmaysan. Shuning uchun ovozingni o'chir. Har bir ta aytgan gaping o'zingga qarshi ishlatilishi mumkin. Bo'pti aka, bo'lmasam menga ruxsat. Biror gap bo'lsa qo'ng'iroq qilarsiz. Yaxshi. Bo'pti. Boraveringlar. Xayrli kun. Nimaga? Yaxshi, juda ham yaxshi. Sen rostdan ham Alisher bilan sevishib qolmadingmi? Nega unday deyapsiz? Uni uyda tunab qolyapsan. Nega menga telefon qilib, ishni bajaraylik demayapsan? Nima meni bilmaydi deb o'ylayapsanmi? O'zingiz aytgandingiz, u bilan sevish, ko'nglini ol, deb xolijonimga qo'ymadingiz. Endi rash qilyapsizmi? Meni sen bilan ishim yo'q, lekin ishni bajarish kerak. U uyda tunaganim bekorga bo'lmadi. Zo'r ish bo'ldi. Nima bo'ldi? Ertalab hammomda sochimni quritayotgandim, go'zal kirib keldi. Go'zal Alisher sevgilisimi? Ha, o'sha. Meni hammomda ko'rib ko'zi chiqib ketay dedi.
Keyinçi, senga tashlanib ketmadimi? Yo'q, yig'lab ko'chaga chiqib ketdi nozik oyim. Alisher uni ortidan halliqlab yugurgandir-a? Xuddi shunday. Sen esa mazza qilyapsan, shunaqami? Ha-da. Bunday maroqli kun bo'lmaydi. Durdon. Bizga go'zallar rashqini qo'zg'ash emas. Uni ya'ni Alisherni qopqonga tushirish kerak. Mana sekin-asta bo'lyapti-ku. Go'zaldan ko'nglini sovutsak, keyin menga siydi. Keyin siz o'zi boshida menga nima degandingiz? Esingizdami? Nima degandim? Alisher ukamni xotinini olib qo'ymoqchi bo'lgan. Biz endi uni sevgilisini tortib olamiz degandingiz. Endi nimaga unaqa qilyapmiz? Nimaga go'zalni e'tiborsiz qoldiryapmiz? Chunki Alisherni qopqonga tushirish eng yaxshi yo'li. Go'zalni ham esdan chiqarganim yo'q. Balki undan ham foydalanarmiz. Alisher aka. O. Alisher aka, to'xtang, gaplashib olaylik. Nimani gaplashasan? Bo'ldi, yur, uyga ketamiz. İltimos Alisher aka, meni eshiting. Xo'p. Gapir, nima deysan? U meni majburlab olib ketdi. Men o'z xohishim bilan bormadim. U meni qamab qo'ydi. Hatto ochligimdan hushimdan ketib qoldim. Bilaman. Buni bilaman. Aytadigan gaping tugadimi? Yo'q. Shoshmay, Alisher aka. Sen shoshma. Hech narsani tushuntirib berishga hojat yo'q. Men hamma narsani o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Alisher aka, iltimos, to'xting. Siz menga ishonmayapsiz. Men unaqa deganim yo'q. Siz menga ishonmayapsiz. Uydagilar bo'lsa, Gulnora og'ali bilan qochib ketgan deb o'ylashyapti. Gulnora, men senga hamma narsani o'zimni ko'zim bilan ko'rdim deyapman. Yana senga qanaqa tushuntiray? Qani yur ketdik. Nima bo'ldi? Uni qamab qo'yibsiz. Hech narsa. Shunchaki ukingiz odam o'g'irlab ketibdi. Qo'ysiz-chi. Ular oldindan bir-birini taniydi. Nima bo'lib shunga? Bu degani, biri uni xotinini o'g'irlab ketishi mumkin deganimi? Yo'q, albatta. Lekin hech narsa qilmadi-ku. Mana topildi-ku. Siz qayerdan bilasiz hech narsa qilmaganini? Nima? Gulnoraga nimadir qildimi qolib? Men bilmayman. Nimadir qilish shart emas. Uni o'g'irlaganini o'zi yetarli sabab. Tushunarli. Demak, uni qamashga buyruq olganmiz deng. Nimaga shama qilyapsiz? Bu Anvar akaning buyrug'i, to'g'rimi? Anvar akaning buyrug'imi? Boshqasimi? G'olib o'z aybi uchun qamaladi. Boshqa narsa uchun emas. İltimos, shoshmang. Buni to'g'rilasa bo'ladi. G'olib hammasidan uzr so'raydi. Bilaman, g'olib uni o'z xohishi bilan qilmagan. Unda nima? Kim uni majbur qilgan? Gapni ko'paytirmang, yoshimbek. Foydasi yo'q. G'olib baribir qamaladi. Nimaga buncha ishonch bilan gapiryapsiz? Hali advokat olaylik, gaplashaylik. Men shunchaki bilganimni aytayapman. Aytayapman-ku. Ustozingizdan buyruq olgansiz. Qisqasi, g'olib qamashingiz kerak. Shunaqa? Bu gaplar bilan nimaga erishmoqchisiz bilmayman. Lekin foydasi yo'q. Qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. G'olib Alisher yoki men o'zim emas, organ xodimlari bilan birga qo'lga tushirdik. Qolaversa, Gulnora bilan Alisher ham uning ustidan shikoyat arizasini yozib berishgan. Advokat olasizlarmi? Yoki boshqa narsa qilasizlarmi? Bu sizlarning ishingizlar. Meni boshimni qotirmang. Sizga ruxsat. Men ishlarim ko'p. Voy. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum, Xolidaxon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi?
Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tuzumisiz? Go'zalxon yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmi, Xolidaxon? Bir necha kundan beri qo'ng'iroq qilaman, ko'tarmaysiz. Voy, ha, uzr endi. Ming bor uzr, aylanib ketay. Ko'rmaysiz menda. Ko'proq muammo chiqib qoldi. Ana qo'ng'iroq qilaman, mana qo'ng'iroq qilaman deyman-u, o'zingiz bilasiz, dadamizning ham mazasi yo'q. Ha, ha, bilaman, tushunaman. Haligi to'y ham qoldirildi. Shunga xavotir olyapman-da. Yo'q, tushunyapman sizni. Xavotir olmang. Bu faqat vaqtinchalik xolos. Ha, bilaman albatta. Vaqtinchalikka orqaga surildi. Lekin biroz xavotir oldim-da. Chunki Alisher biror bir gap gapirmadi-da. Nima desam ekan? Tushunyapsiz-u meni? Tushundim, tushundim sizni. Qizingizni taqdiridan xavotir olmang. Lekin biz umuman boshqa narsa to'g'risida o'ylaganimiz yo'q. Endi shunchaki vaziyat shunaqa bo'lib qoldi-da. Ha, aytgancha Gulnora topilishi bilan to'y bo'ladi degan deylar. Hali daragi chiqmadim uni. Gulnora topildi. Bugun topildi. Topilibdimi? Rostdan? Ha, topildi. Endi tezroq to'y kunini belgilasak ham bo'ladi. Ha, xudo xolasa. Hech ham xavotir olmang. Hozir Alisher kelsinchi, maslahatlashib ko'ramiz, xo'p? Ha, tushunarli. Unda biz tayyorgarlikni to'xtatmaymiz. Sizga ham, quda buvaga ham chiroyli sarpolarimiz bor. Ovora bo'lmasangiz ham bo'laveradi, Shahloxon. Bu narsalarga hojat yo'q. Yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi. Nega hojati bo'lmasa ekan? Hojati bor. Katta to'y qilmasak ham chiroyli to'y qilib o'tkazamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, nasib qilsa. Mayli. Mayli, quda buvaga salom ayting. Xo'p, siz ham salom ayting, charchamang. Xo'p. Voy, xudoga shukr. Qaysi nomerda? Shahla? Ha, dadasi? Qizing qayerda? Go'zalni menimcha ko'chaga chiqib ketdi. Ertalabdan ko'chada nima bor? Endi do'konni aylanaman deganda. Qanaqa do'kon? Ey, qo'ysin-chi. Nimaga meni aldayapsan? Nimaga aldayman, dadasi? O'zing ham bilmaysan u qayerga ketganini. Nimaga bilmasa ekanman, bu nima deganingiz? Dugonasi Shahzoda bilan do'kon aylanishga ketishdi. Ha, demak to'y. O'shanga chiroyli kiyimlar olish kerak-ku. Mamını çoğal. Alisher aka, u meni qamab qo'ydi. Meni hech nima qila olmadim. U yerdan chiqib keta olmadim. Xo'p, Gulnora. Sen nima bitta gapni qaytarib urasanmi? Yo'q, Alisher aka, siz menga ishonmayapsiz. Ishoning, xonamdan chiqqanim yo'q. Uni ham kirgizmadim. U menga qo'lini uchini ham tekizgani yo'q. Xudo haqqi, qasam ichaman. U menga tegingani yo'q. Bo'ldi, Gulnora, men senga hech narsa demayapman. Bu gaplaring bilan faqat meni jahlimni chiqaryapsan. Shu gapirmayotganingiz meni qiynayapti, Alisher aka. Gapirmayapsiz. Lekin ko'zlaringiz bir nimalar deyapti. Ishonmayapti. Lekin qasam ichaman. Dadamning ruhi haqqi, qasam ichaman. Menga qo'lini tekizgani ham yo'q. Hech narsa bo'lgani yo'q. Menga qara. Agar menga bu narsa qiziq bo'lganda, sendan men so'rab olgan bo'lardim. Hmm.
ish qilib ahvol yaxshimi? Deyarli hech narsa xavotirman. O, nimaga unda behush yotibdi? Negadir juda asabiy holatda. Shuning uchun unga tinchlantiruvchi ukol qilgandik. Asabiylashdi albatta, mashina urib ketgandan keyin. Shuni ayt, taqnam bilmadim. Uni urib yuborgan odam qani? Haligi doriga tushib ketdi. Yaramas. Kelishi bilan menga ayt. Xo'p. Qo'y senchi. Janjal qilish nima kerak bor, qayna? Iltimos, sen meni aytganimni qilgan iltimos. Xo'p, mayli aytaman. Men go'zani olta bo'laman. Faqat shovqin qilma. Unga xalaqit qilib bermagin, xo'p? Og'ayni. Nima, meni ham doktorligim esingdan chiqardingmi? Yo'g'i, haligi. Endi to'g'ri tushunasanmi, o'rganib qolganmiz. Mayli. Xo'sh, mana yana uchrashdik. Lekin bu safar senga tuhmat emas, aniq jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Akam hech narsa qilganim yo'q. Meni qo'yib yuboring. Nima? Seningcha odam o'g'irlash hech narsa qilmaslikka kiradimi? Men uni o'g'irlaganim yo'q. Shunchaki gaplashib olmoqchi edim u bilan. Menga qara uka. Insonni xotirmagin. Undan ko'ra bir boshdan aytib ber. Nima qildinglar? Qanday bo'ldi? Qayoqqa bording? Aka, men unga qo'lim uchun ham tekkizganim yo'q. Tushunyapsizmi shuni? Yo'q, nimaga o'zingizlardan o'zingizlar jinoiy ish ochib yubordinglar? Sen telbamisan uka? Yo, o'zingni shunaqa tutyapsanmi? Sen odam o'g'irlagansan, g'olib. Tushunyapsanmi? Odam o'g'irlagansan. O'zingni jinnilikka solma. Jazodan qochib qutula olmaysan. Shuning uchun yaxshilikcha gapir. Uni nega o'g'irlading? Gapirasanmi? Advokat. Shunaqa degan. Tayyorgarlik ko'raman degan. Hech qanaqa tayyorgarlik ko'rganim yo'q. Men bunaqa bo'lishini o'zi bilganim ham yo'q. Kallani ishlatish kerak edi uka, kallani. Bu yoshlarga nima bo'lgan o'zi? Qilg'ilikni qilib qo'yasanlarda, keyin bilmagandim, o'rganmagandim, ko'rmagandim deysanlar. Menga advokat berasmi yo'qmi? Beriladi, beriladi. Lekin foydasi yo'q deb qo'rqaman. Maslahatim, har xil yo'lni qidirmaginda. Aybingga iqror bo'l. Balki shunda senga yengilroq jazo berarmiz. Yaxshilab o'ylab ko'r. Ozod aka, yuragi siqilib ketmadimi? Yo'q. Yaxshi ko'rgan filmi bo'lyapti. Shunaqa o'tiraveramizmi? Ko'chaga chiqaylik. Men o'z xohishim bilan taxtga o'tirdim. Ko'chada nima qilasan? Ashu aylangani? Allohning irodasi. Qo'ysang-chi, chiqmaylik. Bandasi ixtiyoridan ustun turarkan. Siqilib ketdim, portlab ketay deyapman. Yuring, ko'chaga chiqaylik. Atelab qolyapsanmi? Axir senga chiqmaysan deyapman. Alloh taolo bandasi. Xo'p, nimaga chiqmayman? Sababi dori qabul qilyapmanmi yo'mi tekshirmoqchisiz, to'g'rimi? Ah, siz men bilan birga chiqing deyapman-ku. Qayerga chiqmoqchisan o'zi? A, farqi yo'q qayerga bo'lsa ham. Bu uyda o'tirmasak bo'ldi. Birga aylanaylik. Suhbatlashaylik deganingizga ko'nglimni ochmoqchiman. Iltimos, Ozodaga yuring. Nima farqi bor? Yoningizda yuraman-ku, hech qayerga ketmayman. Birga yurganimizdan keyin nima farqi bor? Ko'chadami, uydami? Oldingizdaman-ku. Mayli, faqat kechroq chiqamiz. Hozir chiqaylik. Turing, bo'la qoling. Men hozir kelib chiqaman. Balki u joyga ovqatlangani borarmiz, a? Kimki ondan yaxshi yo'q. Ko'z tutma ondan. Menga qara. Agar qochishni yoki boshqa narsani reja qilayotgan bo'lsang, o'ylab gapiryapsizmi? Qayerga qochaman? Endi sizdan ham qochib ketamanmi? Qochadigan joyim qolmagan. Uf. Yaxshi. Ura! Ketdik.
Nega qamaladi? Nega qamaladi deyapsiz? Chunki g'olib odam o'g'irlashda ayblanyapti. Buni hech qanaqasiga yengillashtirishi iloji yo'q. Gulnoraga biror zarar yetkazibdimi? Bu hali noma'lum. Noma'lum bo'lsa shunchaki uni olib ketishgan uchun qamatvormasa kerak? Xotin, hozir odam o'g'irlash og'ir jinoyat hisoblanadi. Shuning uchun uni shundoq ham kechirib yuborishmaydi. Tushunyapsanmi shuni? O'zingni bos. Peshonada borini ko'ramiz. Peshonada bor? Peshonam shor ekan-ku yashinaka. Nega endi menga darroq qamaladi deyapsiz? Doim mendan yashirardingiz. Bu safar teskarisi bo'lyaptimi? Yoki meni qo'rqitmoqchi bo'lyapsizmi? Seni qo'rqitib nima qilaman, Zarnigor? Shunchaki tayyor tur deyapman. Yashirmasdan ochig'ini aytayapman. Keyin yuraging siqilib, tobing qochgandan ko'ra hozirdan bunga tayyor bo'l deyapman. Yo'q. Bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Nimadir qilishimiz kerak. Yashinaka nimadir qilishimiz kerak. Uni qutqarishimiz kerak, Yashinaka. Harakat qilamiz, bo'ldi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Balki qamalmas. Lekin bunga qat'iy qaror qilishgan. Kim? Kim qaror qiladi? Shu Anvar akaning shogirdi, Jahongirdi. Anvar akaning ham jahli chiqqani aniq. Unda Anvar akaning oldiga boraylik. A? Unda iltimos qilaylik. Qamatmasin. A? Yosh umri xazon bo'lmasin. Yashinaka. Ular bizni eshitadi deb o'ylaysanmi? Yashinaka, iltimos. Bir borib gaplashib ko'ring. A? Istasangiz men ham qo'shilib boraman. Lekin borish kerak, Yashinaka. Ular ham odam-ku. Yoshgina umri xazon bo'lmasin. Yalinamiz, yolvoramiz, tiz cho'kib kechirim so'raymiz. Ularni oldiga boraylik. Yashinaka, nimadir desangiz-chi? Yur. Oyi. Assalomu alaykum. Voy. Nega buni olib keldik? Oyi, o'zingizni bosing. Qayerda yurgan ekan bu? Tog'da ekan. Tog'da? Sen kiravur. Nega kirarkan? Bu uyimga qadamini bosmasin. Onajon, iltimos. Yo'q o'g'lim, endi oshirib yubording. Senga kiravur dedim. Ikki kundan buyon tuzuq ovqat yemagan holi yo'q. Ey, o'sha yoqlarda o'lib ketsa yaxshi edi. Nima bo'pti o'zi, a? Bilmadim o'y, gaplashib o'tirmadim. Onam, men ketishim kerak, zarur ishim bor. Ay, tavba, hech kim hech narsa demaydi. Men senga buni uydan yo'qot dedim. Oyi, keyin gaplashaylik shu masalani, iltimos, shoshayapman, bo'pti. Hech bo'lmasam dadang bilan so'rash. Tinchlikmi, xizmat? Men haligi dori olib kelgandim. Dori? Ha, Go'zalxon yaxshimi? Ha. Uni siz mashinada urib yubordingiz, ha? Ha. Tasodifan yo'limga yugurib chiqib qoldilar. Tasodifan yugurib chiqdi degan? Ha. U yugurib chiqdi? Uzr, aka. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Agar unga biror narsa qilganda nima bo'ladi? Uzr deyapman-ku. Indamasdan tasodifan deb turarmiding? Men ham atakdan qilmadim. Sen shunday qilmaysan. O'zingni bos deyapman. Sen aralashma. Bo'ldi aka, boring chiqing. Men seni o'ldiraman. Shundaymi? Aka, o'zingiz ketavering. Xo'p. Qayerga ketadi? Ha? Qayerga ketadi? Ha. Hech qayerga ketib qolma. Pastda kutib tur, men seni oldinga tushaman. E, o'zingni bos sen. Axir ataylab qilgani yo'q-ku.
Yaramaz. Men hali u bilan gaplashaman, tushundingmi? Indamasdan ketib qolishga qarab turmayman. Qo'ysin-chi Farhod. Hali go'zalga hech narsa qilgani yo'q-ku. Hamma joy soppa-soq bo'lsin. Nima qilasan muammoni ko'paytirib? Bo'ldi. Yur, oldiga kiraylik. Yur. Havoni qarang, tozaligini uyda o'tiraylik deysiz. Yaxshi ekan. Qaliyam o'sha-o'shasiz. Hech narsaga qiziqishingiz yo'q. Odam ham shunaqa hissiz bo'ladimi? Men sen emasman-da. Unda kim seni olib qochgan ekan? To'g'ri, avval ancha boshqacha edingiz. Lekin shu zerkarlik odatingiz hali ham qolgan. Men zerkarlik bo'lsam ham seni yaxshi ko'rganman. Sen esa tashab ketding. Oddiy zerikishni deb. Bo'ldi, bo'ldi. Stop. Hozir yana o'sha eski mavzuga qaytamiz. Men gunohimni yuvganman. Yo'g'i. Qanday yuvding? Bir dunyo pul bilan oldingizga keldim. Qochib ketaylik dedim. Hammasini boshdan boshlaylik dedim. Siz esa eshitganingiz ham yo'q. Menga harom pullaringni keragi yo'q. Qo'yli, faylasub bo'lib ketibsiz-ku. Shunaqami? Ancha o'zgarganman. Lekin sen shu o'shasan. Shu o'sha shaddod, o'zini bilganidan qolmaydigan. Hammadan. O'zini hammadan ustun qo'yadigan nodirasan. Men qanday bo'lmayin? Sizni deb uydagilardan voz kechganman, tushundingizmi? Menimcha qochishingga sabab meni sevishingda bo'lmagan. Eshitaman. Begiz aka. Men Nodiraman, Begiz aka. Nodira senmisan? Menman, tanidingizmi? Tanidim. Nega ovozing bunaqa eshitilyapti? Balandroq gapir. Balandroq gapira olmayman, erim eshitib qoladi. Erim? Hozir u meni tutqunlikda ushlab turibdi. Nima? Beshta keldim sizda, menga yordam bering. Qayerdasan, ayt, hozir borib olib kelaman. Yo'q, bo'lmaydi. Janjal bo'lib ketmasin. Nodira, aytsang qayerdaliging? Borib olib kelaman, deyapman-ku. Qolganini menga qo'yib ber, bo'ldi. Yo'q, akam siz olib ketganingizni bilsalar, yana muammo chiqadi. Undan ko'ra boshqa bir yo'lini qilaylik. Menga yordam bering. Yaxshi, unda nima qilamiz? Men hozir erimni ko'chaga chiqishga, aylanishga ko'ndiraman. Siz ham keling, xo'p? Ularni chalg'itsangiz men qochardim. Yaxshi, qayerda bo'lasizlar? Qayerga borish kerak? Ko'chaga chiqsam, sizga manzilni yozib yuboraman, xo'p? Yaxshi, kelishdik. Buyoqqa o'tir. Xo'sh, qayerda eding? Nima qildilaring? Oyjon, u meni majburlab o'g'irlab olib ketdi. Yolg'on gapirma. Men senga qanday ketding deyotganim yo'q. Qochib ketganingni juda ham yaxshi bilamiz. Hoy, sekinroq xotin, nimalar deyapsan? Yonini olmay dadasi. Hammasi ravshan-ku. Buningiz g'olib bilan qochib ketgan-ku? Oyjon, qochganim yo'q. To'g'risini aytayapman, meni majburlab olib ketdi. Menga ertak to'qima. Qayerda eding? Qayerda eding deyapman senga. Bilmayman, oyjon. Qanaqadir uyda, tog'da edim. Tog'dami, bog'dami, menga nima farqi bor? Oyjon. Xo'sh, nima qildilaring? G'olib bilan 2 kun nima qildilaring? Hech narsa, oyjon, hech narsa. Meni bir xonaga qamab qo'ydi. 2 kun tutqunlikda saqladi, tushunyapsizmi? Bir marta boshiga urib qochmoqchi bo'ldim, lekin amal olmadim. Juda yaxshi ssenariy tuzibdi, qarang. Ya bas qil deyapmasan, xotin. Senga hech narsa qilmadimi, qizim? Yo'q, hech nima qilmadim. Seni Alisher qutqardimi? Alisher akam meni u yerdan qutqarib chiqardi.
Agar ishonmasangiz ulardan so'rashingiz mumkin. G'olib meni qamab qo'ygandi. Ey! Bu ertaklaringa ishonmayman. Axir aytyapti-ku, meni majburlab olib ketdi deb. Yaxshi. Seni majburlab olib ketdi? Seni qanday qilib majburlab uydan olib chiqib ketdi? Uydan, xonasidan qanaqa qilib buni majbur qilib olib chiqib ketadi? Buni o'zi chiqqan. Gapir. Ha, oyjon, ko'chaga chiqqan edim. Ana, ko'rdingizmi? Bu yarim kechada uni oldiga chiqqan bu behayo qiz. Olib ketishini bilgan bu. Bildingizmi? Siz ishonmayapsiz. Qasam ichaman, oyjon, qasam ichaman. Bo'ldi qil, qasam ichma. Sponi yoqma. Hoziroq uyimdan chiqib ket. Oyjon, iltimos, yolvoraman, unaqa qilmang. Meni majburlab olib ketishdi. Alisher akam, kelsin, gaplashaylik. Yo'qol dedim senga. Dadajon, siz aytding. Agar shunaqa bo'lganda Alisher akam meni bu yerga qaytarib olib kelarmidi? Xolida, u to'g'ri aytyapti. Yana shuni yonini olyapsizmi? Yana shunga shans yaratib beryapsizmi? Ya, o'chir ovozingni, o'chir ovozingni. Ya bor, sen ham xonaga kir. Lekin bilib qo'y, bu tugat degan emas. Men hali Alisher kelsin, Alisher bilan gaplashaman. Xo'p, rahmat dadajon. Bu nima qilganingiz, dadasi? Aralashma. O'g'ling o'zi olib keldimi, demak bekorga bo'lmagan. O'zi kelsin, gaplashamiz. Namuncha vahima qilmasak. Menimcha uydan qochishingga sabab meni sevishing bo'lmagan. Bu nima deganingiz? Mana, ikkinchi marta ham qochibsan. Bu safar nima qochding? Kechirasiz aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Metroga qaysi tarafdan ketiladi? Ha. Mana shu yerdan to'g'riga borib, o'ngga burilsangiz, hop, pastga tushadigan yo'l keladi. Ha. Uzoqmi yoki bunaqasiga borsa ham bo'ladi? Yo'q, mana to'g'riga borasiz, o'ngga burilasiz, ozgina yurganda pastga tushadigan yo'l keladi. O'sha yerda. Tushunarli. Rahmat. Ha, uzr. Bir tanishim kutayotgandim. Uzoqroq ekan. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Hop, arzimaydi. Hop, sog' bo'linglar. Eshitaman. Alisherjon, yaxshimisiz o'g'lim? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz-ku, ne? Rahmat, shukr. Alisherjon, Gulnoradan xabar yo'qmi? Kechadan beri qo'ng'iroq qilaman, ko'tarmaysiz. Xabar bor. Uni topdik-ku, eshitmadingizmi? Topdingizmi? Qayerda ekan, olib keldingizmi? Ha, olib keldim. Sal avval uyga tashab chiqqandim. Ha, Gulnora uydami? Uyda. O'tib ko'rsangiz bo'ladi, keney. Tushunarli. Rahmat sizga o'g'lim. Umringizdan baraka toping. Arzimaydi. Aytgancha Alisherjon, u qayerda ekan? Rostdan ham g'olib bilan ekanmi? Shunaqami? Ular qayerda yurishgan ekan? Nimaga ketishibdi? Bilmayman, keney. Nima bo'lganini endi Gulnorani o'zidan so'raysiz. Bo'pti, men rulda edim. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Xolida opa? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Nimaga kelding? Anvar aka uydamilar? Uydalar nima edi? Ular bilan gaplashishim kerak. Nimani gaplashmoqchisan? Juda muhim gapim bor. Ukamni qutqaring. Qamalmasin demoqchimisan? Ha, bu aybdor emas. Aybdor emas? Aljirama. Yashin. Nima, biz senga ahmoq o'xshaymizmi? Bilaman xola, noto'g'ri ish qildi. Lekin bunaqa darajada emas-ku. U Gulnoraga zarar yetkazmagan. Unaqa bo'lishni xohlamagan ham u. Menga qara. Seni sapsatalaringni eshitishga meni vaqtim yo'q. Qani hoziroq bu yerdan yo'qol. Xo'p, xo'p, tushundim. Xola, men ketaman. Anvar aka bilan bir marta gaplashing. Gaplashmaysan, yo'qol. Iltimos. Ular uyda yo'qlar.
Xola, iltimos. Yashin. Men senga yo'qol dedim. Amakingni topi yo'q. Seni deb asabiylashlarini istamayman, tushundingmi? Bilib qo'y, ular hech qachon fikrlardan qaytmaydilar. Buni o'zlari aytdilar. Sen emas, butun urug' aymog'ing kelganda ham fikrlardan qaytmaydilar. G'olib qamaladi. Bilib qo'y. Xola, to'xting. Evo chiravazina. Qolib. Nimaga meni shunaqa ishlarga majbur qilasan, ha? O'ziga kelmadimi hali? Yo'q. Farhod? Nima qilyapsan? Hech narsa. Xullas, u meni ko'rmasligi kerak. Nega ko'rmasligi kerak? Arazlashib qolganmisizlar? Ha, shunaqa. Sizlarni bir urushib qoldi deb eshitgandim. Hali ham davom etyaptimi? Dokarimol qurishi? Ha, bir yildan oshib ketdi-ku, og'ayni. Haliki, xullas, biz u bilan birga yashaymiz. Nima? Ajrashib ketdinglarmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Lekin albatta yarashib olamiz. Shunaqa qil. U ham o'zidan o'zi ajrashib ketavermaydi-ku. Hal bo'lmaydigan muammo bor ekanmi? Ha, shunaqa. Lekin xudo xolasi yarashib olamiz. Og'ay, senga rahmat. Arzimaydi. Men ichkariga kiray, o'zing kel, xola ahvol so'ray. Ha, albatta. Yaxshi. So'ra, o'zini qanday his qilyapti? Xo'p, yaxshi. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, Ali Sherjon. Yo'q. Rahmat. Go'zal uydami? U bilan gaplashim kerak edi. Go'zal uyda emas edi, ko'chaga chiqib ketgandi. Siz bilan birga emasmidi? Yo'q, men bilan emasdi. Qayerdaligini bilmaysizmi shunda? Yo'q-da. Telefon qilsam ham ko'tarmadi. Meni ham qo'ng'irog'ingizga javob bermayapti. Balki biror bir dugonasini oldadir. Ha, boya Shahzodaga qo'ng'iroq qilgandim. U ham bilmayman dedi. Tinchlikmi o'zi, urushib qolmaganmi deylar? Ha, biroz shunaqaroq, tortishib qolgandik. Ha, nega tinchlikmi? Ha, tinchlik, o'zimizni gap. Bo'pti, bo'lmasa men uni qidirib ko'ray, boring. Agar u kelsa menga qo'ng'iroq qiling, xo'p? Bu juda zarur. Mayli, xo'p. Albatta qo'ng'iroq qilaman, xo'p. Yaxshi qoling. Yaxshi, boring. Olmasam, qayerga ketgan ekan-a bu qiz? Bo'ldimi? Uyga qaytamizmi? Namuncha, uyda nima bor? Mazza qilib o'tiribsiz-ku. O'zi ham rasa siqilibsan-a. Siqilmay bo'ladimi? Uyga qamab qo'yganingizdan keyin. Sizni yerni hech kim ko'rmagan bo'lsa kerak. Ey, sendagi xotinni ham hech kim ko'rmagan. Noshukrlik qilmang. Mendek xotinni qayerdan topasiz? Ovqatlangani-ku hech qayerga olib bormadingiz. Hech bo'lmasa muzqaymoq olib bering. Qani muzqaymoq? Huana, bor ekan-u. Xohlasang ovqatlangani ham boramiz. Yo'q, muzqaymoq yesam yetadi. Olib kela qoling. Bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, hozir olib kelaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, opa? Sizmi deysiz? Men sizni kelmaysiz deb o'ylagandim. Va nihoyat kelibsiz-da. Ha, keldim, opa. Gulnora kelibdi ekan. Keldi. Daydib qaytib keldi bu qizingiz. Ahvoli yaxshimi o'zi Gulnorani? Xonasidami? Kirib gaplashsam, duvdim. Otdey.
bez bo'lib kirib keldi. Bo'lmasa yoniga kirib chiqay. Kiring. Kiring, so'rang-chi u behayodan nimalar qildi g'olib bilan. Bizga hech narsani aytmayapti. Qo'ying shunaqa gaplarni, opa. Sal og'irroq bo'ling, iltimos. Men nima dedim? A? Men nima qilganini so'rang dedim, xolos. Lekin juda ham xunuk gapiryapsiz, opa. A, xunuk ishni ular qildi. A, biz gapirmaylikmi? Menga qarang, menga ortiqcha gap kerak emas. Qizingizni olib chiqib keting. Nima? Nima? Biz toqqa chiqib o'ynashi bilan ishrat qilib kelgan qizingizni yana qabul qilishimiz kerakmi? A? Kiringda uni olib keting. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hali ham ketmadingmi? Ketgandim. Sizdan xavotir olib qaytib keldim. Nimaga xavotir olasan? Xavotir oldim-da. Uzr, mendan xafa bo'ldingiz. Yo'q, xafa bo'lmadim. Hech qisi yo'q. Lekin yaxshi ish bo'lmadi. Juda ham xunuk holatga tushirib qo'yding meni. Men istamagandim. Ming bor uzr. Men qahva tayyorlayotgandim. Hozir sizga ham tayyorlab chiqaman. Shoshma. Qahvani keragi yo'q. Meni senga gapim bor. Nima gap alisher aka? Uyinga boshqa ijarachi topuvor. Biz boshqa bu yerda yashamaymiz. Nima gap alisher aka? Tayyor, uy turganda boshqa uy qidirasizmi? Shunchaki bu yer bizga ma'qul bo'lmayapti. Shuning uchun boshqa joy topmoqchimiz. Go'zal rozi bo'lmabdi-da. Meni ko'rgandan keyin rozi bo'lmasligi aniq edi. Yo'q. Go'zal bilan hali gaplasha olganim yo'q. Men uni topolmayapman. Nima yo'qolib qoldimi? Bilmadim. Qaysidir dugonasinikida arazlab o'tirgandir. Mayli Alisher aka. Lekin ketaman demang. Shundoq ham oldingizni xijolatdaman. Hech qisi yo'q deyapsiz-u. Lekin ketaman deyapsiz. Unaqa qilmang. Shoshmay turing. Men qahva tayyorlab keling. Bemalol gaplashib o'tiramiz. Ha, Bekzod. Yana ahmoq bo'lib qolib ketding. Jinursin seni Nodira. Yaxshi. Uyga olib ketsam ham bo'ladi. Bemalol. Qolganini o'zing bemalol qaray olasan-ku, to'g'rimi? O'zingizni hamma narsaga aqlingiz yetib turibdi-ku. Yana behoyo qizingizni menikiga tashlab chiqib ketyapsiz. Bekorga qochmabsan-da, chakib oldingmi yana? Bilmayman qayerga borganimni. Anig'i hech narsa qilgani yo'qmi? Yaxshiman dedim-ku. Nimaga keldingiz bu yerga? Menga ro'y rost aytishingiz kerak. Ha, shunaqa bo'ldi, o'lib ketdim. Alisher akam sen bilan yashayaptilarmi? Lekin shunaqa desa ham bo'ladi. Shayton isidan, nafs o'zidan qocholmay qolgan jayronni nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq. Mezbon mushtoq, mehmon bu nomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgan ey iymon bu nomus. Arzon bu nomus, sarson bu nomus. Nomus sizlarga, yolg'on bu nomus. Tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan.